ning dardidan yonganligim bilmaysiz oshiqlikning dardidan yonganligim bilmaysiz hijroningiz ko'p yomon qachongacha qiynaysiz hijroningiz ko'p yomon qachongacha qiynaysiz oshiqlikning dardidan yonganligim bilmaysiz hijroningiz ko'p yomon qachongacha qiynaysiz gulday so'ldirib yurakka g'am to'ldirib tiriklayin o'ldirib qachongacha qiynaysiz ahyon ayona bo'ldim men ku devona bo'ldim ming bir azobda qoldim qachongacha qiynaysiz oshiqlikning dardidan yonganligim bilmaysiz oshiqlikning dardidan yonganligim bilmaysiz hijroningiz ko'p yomon qachongacha qiynaysiz hijroningiz ko'p yomon qachongacha qiynaysiz oshiqlikning dardidan yonganligim bilmaysiz oshiqlikning dardidan yonganligim bilmaysiz hijroningiz ko'p yomon qachongacha qiynaysiz hijroningiz ko'p yomon qachongacha qiynaysiz dardidan yonganligim bilmaysiz oshiqlikning dardidan yonganligim bilmaysiz hijroningiz ko'p yomon qachongacha qiynaysiz hijroningiz ko'p yomon qachongacha qiynaysiz rahmat rahmat salomat bo'ling studiyamizga xush kelibsizlar demak bizga mana shunday chiroyli qo'shiqni taqdim etgan Elmurod Mahmudovga alohida rahmat deymiz va biz teletomoshabinlar bilan mana endi salomlashishimiz kerak assalomu alaykum biz uchun qadrli bo'lgan aziz muxlislar hurmatli teletomoshabinlar efirda yana Oydin hayot live dasturi biz jonli efirda siz bilan yuzma yuz ko'rishib turganimizdan xursandmiz bugun 12-iyul haftaning muborak jumasi mana shu juma barchamizga assalomu alaykum yaxshilar efirda yana Oydin hayot live dasturi biz mavsum davomida sizning har kuni xonadoningizni eshiklarini taqillatib taqillatmay xizmatingiz uchun shay turdik nima uchun bu ohangda gapiryapman chunki dushanba 15-iyuldan so'ng Oydin hayot live dasturi yozgi ta'tilga chiqamiz va meni Shuhrat bilmadim sizni qandayu bu mavsumdagi ta'tilgacha bo'lgan davrda oxirgi efirim buni endi vaqt ko'rsatadi balki dushanba kuni ham siz men bilan ishlashingiz mumkin buni ish deb qo'yibdi bo'lishi mumkin lekin har holda imkoniyatni qo'ldan boy bermagan holatda ta'tildan avvalgi oxirgi efirimda men mavsum davomida menga yaqindan yordam bergan qo'llab quvvatlagan qachon chaqirsam labbay deb javob bergan mutaxassislarimizga va ayniqsa do'stim hamkorim homiyim Ozoda Qodirovaga alohida minnatdorligimni izhor etmoqchiman zero Oyda hayot live dasturi o'zining yaqin do'stlari bilan malakali mutaxassislari bilan va doim bizni yordamga tayyor turgan do'stlari bilan mavjud va bormiz umringiz ziyoda bo'lsin albatta demak bizni dasturimizni doimiy hamkorlarga mana shu ko'rsatuvimizga kelayotgan barcha mutaxassislarga o'zining ishini ustalariga alohida rahmat deymiz o'ylaymizki hamkorligimiz dam olishdan so'ng ya'ni ta'tildan so'ng yana davom etadi va hozir biz bugungi ko'rsatuvimizni chiroyli qo'shiq ya'ni Elmurod Mahmudov bilan boshlab berdik ular hayajonda tez studiyamizdan chiqib ketdilar Elmurod lekin ketib qolish yo'q hali siz bilan suhbatimiz bor qolaversa yana sizdan
qo'shiqlar tinglash injizamiz, to'g'rimi barmi? Albatta. Mana endi bugungi dasturimiz anonsi bilan tanishtirib o'tsak, marhamat, boshlang. Albatta, rahmat. Bugun yosh onalarning iltimoslariga binoan chilla davridagi chaqaloq parvarishi haqida suhbatimiz bor. Buning uchun shifokor pediatr neonatolog Komila Mutalovani taklif etganmiz. Komila opa, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush keldingiz studiyamizga. Xush vaqt. Oshxonamizda esa shifokor gastroenterolog, nutritsiolog Noiba Azimova salomatligimizni yaxshilashga xizmat qiluvchi mahsulotlar haqida ma'lumot berishga studiyamizga kelganlar. Assalomu alaykum Noibaxon. Bugun nimalar haqida gaplashamiz? Nimalarni tavsiya qilasiz? Nimalarni bizni ratsiondan olib tashlaysiz? Qisqacha. Bugun juda ham qiziq mavzu bo'ladi. Aynan organizmdagi kislota va ishqoriy holatni bir me'yorda saqlab turish uchun mahsulotlar haqida gaplashamiz. Tushunarli, rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Va aziz tomoshabinlar, siz yaxshi bilasiz, biz yana bir bora eshitib o'tamiz. Oyda hayot live dasturi 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan insonlar uchun foydali. Siz bizni kuzating, tavsiyalarni hayotingizga tatbiq eting va Oyda hayot live dasturini doim kuzatib boring. To'g'ri va bugun dasturimiz davomida aytib o'tganimizdek Elmurod Mahmudov bilan ham suhbatimiz bor va ular ijrosida qo'shiqlarimiz hali talaygina. Shunday ekan bizni kuzatishda davom etasiz. Birozdan so'ng esa sahifalar taqdimotiga kirishamiz. Uzoqlashmang. Demak, tomosha qilayotgan Izodan hayot live dasturi suhbatdoshimizni tanishtirib o'tsam, shifokor pediatr neonatolog Komila Mutalova. Assalomu alaykum yana bir bor. Va alaykum assalom. Komila opa, studiyamizga xush kelibsiz. O'ylaymizki, bizni muhit sizga ham yoqyapti. Va bugungi mavzuimiz ayniqsa yosh chaqalog'i bor yosh onalarga va ayniqsa yosh buvijonlarga ham ayni muddao bo'ladi. Chunki biz yaxshi bilamiz, o'sha chilla davri chaqaloqlar va yosh onalar uchun juda ham bir mas'uliyatli, o'ziga xos, joiz bo'lsa qiyin davr kechadi va bu paytda ham yosh onalarda, ham yosh qaynonalarda savollar juda ham ko'p bo'ladi. Keling, suhbatimiz avvalida siz shu narsani bizga gapirib bersangiz, chaqaloq bor oilalarda onalar, buvijonlar chilla paytida nimalarga jiddiy ahamiyat berishlari kerak va chilla paytidagi parvarishning o'ziga xosliklari haqida boshlasak. Marhamat. Rahmat. Avvalambor ekran orqasida o'tirgan barcha yurtdoshlarimizni uyida shunaqa bir mo'jiza, yangi chaqaloq bo'lgan mehmon bilan tabriklashga ijozat berasizlar va buni orqasida tabiiyki savollar ko'p bo'ladi. Shu savollar haqida qisqacha bularga yoritmoqchiman. Chilla davri bolalarda shu chaqaloqlar davri 2 oygacha, ya'ni 40 chilla deydi o'zbeklarda, neonatologiyada 2 oylikni o'z ichiga oladi va bu davrda chaqaloqlarda uchraydigan o'zgarishlar bolajonni boshqa hayotida uchramaydi. Agar uchrasa ham u kasallik hisoblanadi. Buni chaqaloqlarda uchraydigan bu holat bular uchun norma hisoblanadi. Shuning uchun bular alohida ta'kidlab e'tirof etiladi. Bu holatlarni tranzitor holatlar, ya'ni o'tkinchi holatlar deb ataladi va bularga nimalar kiradi? Bolalarda 2 kunlikdan 13 kunlikgacha paydo bo'lgan sariqlik. Bolalarda 1-3 kunlikda paydo bo'lgan toshmalar. Bolalarni kindigi. Bolalarda 2-3 kunga chiqib ketayotgan juda ham balon temperatura chiqib ketadi, gipertermiya 38-39 gradusgacha chiqib ketadi. Bolalarda 1 axlatini qora kelishi. Qiz bolalarda bo'lsin yoki o'g'il bolalarda bo'lsin chaqaloqlarda ko'krak bezlarini ishishi, qiz bolalarda jinsiy yoriqlardan ajralmalar kelishi, bu oq rang bo'lishi mumkin, qizil rang bo'lishi mumkin. O'g'il bolalarda moyaklarini yoki bo'lmasa mashonka deymiz, mashonkani to'q rangga kirishi va hokazo va hokazo. Mana mana shu holatlar bolalarda chaqaloqlarda normal holat va bu neonatal holat, neonatal davriga mos tabiiy holat, fiziologik holat hisoblanadi. Komila opa, aytingchi, hamma chaqaloqlar ham birdek mana shu holatlarni boshdan kechirishi shartmi yoki shunaqa holatlar biri bo'lib biri bo'lmagan holat ham bo'ladimi va qaysi biri normada hisoblanadi? Bu o'rinli savol, chunki men ta'kidlab o'tgan belgilar 100% bolalarda uchraydi demaymiz. Bu qaysilardir, kimlardir, qaysidir bolada uchraydi, qaysilardir boshqa bolada uchraydi. Lekin umumiy olganda o'rta statistik buni mana shu belgilar uchraydi va bular normal holat bo'ladi. Bolalarga faqat yengillik berish bilan chegaralanamiz. Ularga davo taktikasi qo'llaniladi. Ha, demak, ota-onalar hech qanaqa bunga aralashuvi kerak emas. Chilla davridagi o'zi e'tibor berishligi kerak har holda bolajonni nazoratga olgan vrach bilan aloqada turishsa, vrach o'zi qatti
davo taktikasi kerak-ku, qatti qo'rqmaslik, sarosimaga tushmaslikka tushuntirib berishadi. Komila aka, yana bitta xalq tilida gap bor-ku, kichkina chillasi, katta chillasi. Kichkina chilla o'sha 20 kun davomida bo'ladiganmi? Bu endi xalq tilida meditsinada bu narsa yo'q, biz meditsinada obyektiv va konkret holatlarga o'rganganmiz. Bizda neonatal davri bor, o'sha 2 oylikgacha bo'lgan davr neonatal davri. Bizani xalq tilida bu 20 chilla kichkina chilla va 40 chilla katta chilla hisoblanadi. O'sha o'zi 2 oyni o'z ichiga oladi. Bu deyarli bir xil narsa. Tushunarli. Endi Komil opa, mana shu chilla davrida chaqaloqlarga nimalar mumkin, nimalar mumkin emasligi haqida ham to'xtalib o'tsak, ba'zan shunday bo'ladiki, foydali ekan deb bo'lsa bo'lmasa, aytaylikki, uqalash, muolajalarni o'tkazishmi yoki qo'shimcha suv berishga harakat qilish bo'ladimi? Yana turli xil o'z bilganicha nimalarga hojat bor, nimalarga yo'q. Va yana qo'shimcha orqasida kuragida tikona bo'ladi deyishadi. Mana shu ham chilla paytida uchraydi. Boyga uqalashga agar keladigan bo'lsak, bolalarda 2 oylikgacha uqalash tavsiya qilinmaydi. Uqalash bu bizani tasavvurimizdagi klassik uqalash, ya'ni massajist bilan uqalash. Bu 2 oylikgacha chaqaloqlarda ruxsat berilmagan. Chunki bolajonlar 2 oylikgacha, ya'ni neonatal davrida og'riqni boshqa davrdagiga nisbatan kuchliroq sezadi. O'shaning uchun og'riq momentlarini biz yo'qotishimiz kerak, bartaraf qilishimiz kerak. Bolajonga maksimal darajada og'riqsizlantiradigan, hamma muolajalar og'riqsizlantiradigan. Men 27 yil davomida tug'ruxonada reanimatsiya bo'limida ishlaganman va biz bolajonlarda xabaringiz bor, reanimatsiyada juda ko'p muolajalar qilinadi va muolajalar og'riq bilan bog'liq. Nina bilan shunaqa narsa. Biz o'shani og'riqqa oldini olish uchun biz og'riq qoldiradigan krem surib, undan keyin muolajalarni qilgan qilardik. Chunki bu bola uchun juda katta stress. Bola uchun tug'ruq o'zi katta stress. Tug'ruqdan keyin u bolajon onasini qonida, qorong'ida, yumshoqqina, iliqqina, u ovqat yeyish kerak emas. Kuchanib hojatga chiqish kerak emas. Uni hech kim bezovta qilmaydi dedi. O'sha 2 oylikgacha bo'lgan davr o'shaqqa intilish, o'shaqqa intilish, o'shaqqa nostalgiya, o'shaqqa xumori, o'shaqqa borgisi keladi. Demak, biz 2 oylikgacha shu bolajonga onani qornidagi holatda ta'minlab bersak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Ana shu onani qornidagi holat masalasida bir narsa hayotiy voqeligimiz shunday. Bugungi kunda ko'pchilik onalarda oq shovqin degan narsa urf bo'ldi. Ya'niki, fenlarning ovozi, pilisoslarning ovozi yoki suvni sharillab oqayotgan ovozi onaning qornidagi tovushni berar ekan. Shuning uchun bola tezroq xotirjamlanadi. Buni o'zim ham guvohi bo'ldim, Komil opa. Shu narsaga munosabatingiz? Ha. Bizani ustozimiz bor, Kamilova Oltinoy Tursunovna, ular gastroenterolog, professor doktor nauk, ular bizga o'sha o'zlarini leksiyalarda, konferensiyalarda aytadilar, o'sha belli shum, ya'ni oq shovqin. Bu nima degani? Bolajon bezovta bo'lganda biz ota-onalar har doim bezovtalik sababini bila olmaymiz. Sabablari juda ko'p. Agar efir menga imkon berganda men bu narsalar haqida rosa gapirgan bo'lardim. Lekin imkondan kelib chiqqanda bolajonni bezovtaligini sabablari ko'p. U och bo'lishi mumkin, laktoza yetishmovchiligi bo'lishi mumkin, yoki sigir sutiga allergiya bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasa onajon bilmasdan bexosdan nimadir yeb qo'ygan u bu bolajonga nojo'ya ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. Ha. Bularda yoki bo'lsa isib ketyapti, yoki qo'lga borgisi kelyapti, onajonni taftini hidlagisi kelyapti, yoki qo'lga borgisi kelyapti. 2 oylikgacha bo'lgan davrda bolajonni taktil, ya'ni sezgi organlarimiz 5 ta bo'lsa, bu ko'z, quloq, burun, og'iz va taktil. O'sha birinchi 2 oylikda taktil, ya'ni teri orqali hissiyotni tuyish bolajonlarda bor va imkon qadar 2 oylikgacha onalar bolalar bilan uzviy bog'liqlarda bo'lib, bag'riga bosib, peshanasidan o'pib, yaxshi gaplar bilan gapirib, silab, mana mana shunaqa. Boyga o'sha massaj to'g'risida gapirganimizda, bolajonni faqat silash mumkin 2 oylikgacha. 2 oydan keyin klassik massaj, o'sha uqalash, rastirani, respirani, o'sha narsalarni qilish mumkin, lekin 2 oylikgacha faqat silash mumkin, chunki taktil sezgi organlari orqali qabul qilinadi. Endi demak, oq shovqin. Komila opa, hali gapim qolib ketdi. Kurakdagi tikona. Hozir oq shovqinni savollar ko'p. Oq shovqinni oxirigacha yetkazib qo'yinglar. Oq shovqin bu degani belli shum fenni yoki bo'lmasa suvni oqayotgan jildirashi yoki bo'lmasa fenni anaqani pilisosni ozgina qilish. Bolajon ona qonida turganda aortadan chiqayotgan
qon shovqin bilan bolajonni bachadonni orqasidan o'tadi va bola shu shovqinni eshitib onani qonida ekanman, bexavotirlikda ekanman degan tuyg'uni tuyadi va bolajon shu tovushga e'tibor bilan qaraydi va chalg'iydi. Boyagi juda isterika bilan yig'layotgan, bir jazava bilan yig'layotgan bolajon bir muncha tin oladi. Demak, buni tarafdorsiz, oqlaysiz. Albatta. Yana bitta savol bo'ladi. Qancha paytgacha shu oq shovqin bilan uxlashiga imkon berishimiz kerak? O'rganib qolsa keyin qanday yo'l tutishimiz kerak? Endi bu hammasi individual, bolajon qachongacha shunga ko'nsa bu baxtingiz. Ha. Bu to'g'ri, bu gapingiz to'g'ri. Bolajon yig'lasin, hech kimga hayot yo'q. Onaga ham, otaga ham, buviga ham, dodaga ham hamma besaramjon, bezovta bo'ladi. Demak, bolani oq shovqinga o'rganib qolishidan xavf yo'q. Xavf nima deydi? Xavotir olmasak bo'ladi. Xavotir olmasanglar ham bo'ladi. Bu qachongacha ishlasa, buni qo'llashinglar mumkin. Bu narsadan bolajonga ziyon bo'lmayapti. Og'riq yo'q, psixologiyasiga ta'sir qilmayapti. Bu oddiy shovqin. Tinchlantiryapti. Ha, dengizi shovqini bo'lishi mumkin, musiqa bo'lishi mumkin. Qanday qarasiz, savollarimiz ko'pdi. O'sha tikonni ham gapiring, to'xtang. Tikonni ham gapiring. Sehrli tayoqcha-da shu shovqin. Mana qo'llash mumkin emas, deyapsiz-ku. Aynan mana shu chilla paytida tikon olinadi-ku. Tikon olinadi. Tikon degan narsa o'zi yo'q. Bu bolajonni tug'ilayotganda badanida juda nozik pushok tuklari bor. Nozik, ular juda mayin. Va bolajonga kiyim kiygizganda, bolajonni xatti-harakatlarda bu tikonlar dumaloq bo'lib katishka bo'ladi. Xuddi to'qilgan kiyimlarimizda katishka bo'lgandek tugunchalar paydo bo'ladi va tugunchalar botmasin deb burunda bizani katta avlod vakillarimizni silab, o'shalarni sekin olib tashlashgan. Qabziyat bo'lsa bolaga qanday yordam beradi? Bir narsani aytib qo'ymoqchiman, bu tuklar va bu tugunchalar bolaga ozor berdi. Bermaydi, uni olish shart emas. Siz tukka olayotganda, tukka olish vaqtida bolajonga ozor berish ehtimolingiz ko'proq. O'shaning uchun u yumshoq, u og'riq. Qarang, savollarimiz juda ko'p ekan. Komila opa, shu o'rinda bu jonlarimiz foyda bo'lsin, unga yaxshi bo'lsin deb kuragini ko'chirib qo'yaman deyishadi. Bu masalaga qanday qaraysiz? Ha, endi buni bilgan, tushungan odam qilgani yaxshi, chunki bolajon juda nozik xilqat. Unga nojo'ya bir qanaqadir harakatlar qilib qo'ysak, ziyon yetkazib qo'yish ehtimolimiz bor. Lekin bu jonlar shunaqa usta bo'lib ketishgan, shu shundoq qilib shuni ko'chirishadi. Bir qabziyat bo'lsa-chi, Komila opa? Qabziyat juda katta tema. Bu juda katta mavzu. Bolajonni bu 95% onalarni, otalarni, buvijonlarni bezovtaga soladigan masala. Buni sababi ko'p. Masalan, siz qabziyat deysiz, siz buni orqasida bezovtalikni nazarda tutgan bo'lsangiz kerak. Bezovtalik boyiga yetgandek, bola ocham bo'lishi mumkin. Onajonni qo'liga borgisi ham kelayotgan bo'lishi mumkin, isib ketayotgan bo'lishi mumkin yoki qaysidir kiyimi unga botayotgan bo'lishi mumkin. Va undan tashqari bezovtalik sababi laktaza yetishmovchiligi, ya'ni sutni hazm qiladigan ferment laktazani bolada fiziologik holatda past bo'lganligini boisidan bolajonda shu sutni hazm qilolmaydi. Zotan bola faqat sutdan boshqa narsa yemaydi. И бу яқол ko'rinadi. Va undan tashqari bizda sigir suti deymiz, mana smeslar, bolajonlarga beriladigan smeslar, bular sigir sutini asosida yoki echkini sutini asosida tayyorlanadi va o'shanga bo'lsa allergiya bo'lsa bolajonda, bu bolajonda xuddi shunaqa bezovtalikka beradi. Ichini suyuq kelishi yoki ichini qotishi, bolajonning qonni g'oldirashi, qusishi, bola doimiy ravishda bezovta bo'lishi mana mash holatlar bolajonning bezovtaligini sabablaridan biri. Chilla davrida bolaga suv berish mumkinmi yo'qmi? Biz O'zbekistonga ko'krak suti bilan boqish proyekti kirgan. Bu adashmasam 2007-yil kirgan va unda yozib qo'yibdi. Bolajonga ona sutini emadimi yoki smes ichadimi yoki ikkalovini ichadimi o'sha bolaga suv berish tavsiya emas. Mani Instagram sahifamda shunga mos temam bor edi. Bu juda ham ko'p bahslarga, munozaralarga sabab bo'ldi. Men yana boshqatdan shu narsani aytmoqchiman. Tavsiya emas. Mumkin emas demayapman. Tavsiya emas. Zotan onani ko'kragidagi sutini ichidagi suyuqlik miqdori va smesni tayyorlagandagi qo'shilgan suvni miqdori bolajonni suvga bo'lgan ehtiyojligini to'laqonli qondiradi. Tushunarli. Suv qachon berish mumkin? Suv
Bolajon quyuq ovqatni yeyishi boshlaganda, uning ichida suvni miqdori kam bo'lganligi bois biz o'shanda beramiz. Bu taxminan 6 oy, 5-6 oylikda quyuq ovqatni berishni boshlaganda qo'shimcha suv berish mumkin. Shunda ham bolajonga suv taklif qilinganda u o'z ixtiyori bilan ichsagina, shun bilan chegaralansak bo'ladi, o'zi biladi bolani o'zi. Nima uchun biz chilla davrida yoki 6 oygacha suvni bermagin deyim, berishni tavsiya qilmaymiz. Bolajonni hali idroki, aqli u qadar rivojlanmaganligi bois u nima bersangiz shimadi, so'radi. Sut berasizmi, suv berasizmi yoki boshqa ovqat berasizmi? Bolajonni oshqozonchasi juda chegaralangan. Birinchi 10 kunlikda gilos razmeridagi bo'lsa, ikkinchi 10 kunlikda o'rikki razmeridagi bo'lsa, uchinchi 10 kunlikda tuxum razmeridagi va u juda chegaralangan. Siz nima ovqat bersangiz shuni shimib oladi. Suv bersangizda va u oshqozonchasi to'lib qolsa, demak bola boshqa sut ichmaydi. A sutni ichida belki jir, uglevod, vitamini, minerali va glyukoza bor. Eng asosiysi glyukoza bor. Glyukoza bolajonga energiya manbai. U harakati, yig'lashi, ko'zini ochib yumushi hammasiga sababchi o'shani boisidan bo'ladi. Va biz suv berib qo'yib, suvni ichida bu moddalar bo'lmaganligi uchun va oshqozoni shu bilan to'lib qolsa, bolajonda sutni kirishi chegaralanadi va shu xavfi bor. Va uni ketidan glyukozaning miqdori qonda tushib ketsa, bolajonni sudirgagacha olib kelish ehtimoli bor. Mana nima uchun biz 6 oylikgacha suvdan ko'ra sut beringlar, ko'krakka beringlar yoki smesilarni beringlar, suvga bo'lgan ehtiyoji shu bilan to'laqonli qondiriladi deb aytiladi. Bu proyekt, bu qonun, bu O'zbekiston Respublikasiga kirgan qonun. Ekran qarshida o'tirgan, meni kuzatayotgan va shu munozaralarga sabab bo'lib tushunmagan joylari mana shu joyda hozir aytib o'tdim. Men o'ylaymanki, ko'pgina onalarga bu tushunarli bo'ldi. Komil aka yana bitta savolni, hozirgi yosh onalarimiz boladagi o'sha chaqaloq davrida, ayniqsa mana shu chilla davrida namlangan salfetkalar ishlatishadi. Bolaga mo'ljallanganini olib ishlatyapman deyishadi. Bu to'g'ri yoki yo'qmi? Xo'p, biz bu mana mana shu namlangan salfetkalarni suv imkoniyati, yuvishga imkoniyati bo'lmagan paytda ishlatish joiz. Qachonki bolajonni suv bilan tozalashga imkoniyatingiz bo'lsa, faqatgina suv bilan ishlatish kerak. Axlati kelsa, suv bilan yuvamiz. Исключительно детский сон, bolalarga mo'ljallangan sovun va agar kichkina hojatga chiqsa, oddiy suvni tegida yuvish kifoyalanadi. Uyda o'tirgan yoki suvga imkoniyati bo'lgan joyda salfetka ishlatmagan ma'qul. Chunki bularni ichida bolajonga allergiya beradigan holatlar bo'lishi mumkin, chunki har bitta bolajon bu individual. Tushunarli. Demak, Komil opa, suhbatimizdan xulosa qiladigan bo'lsak, yosh onajonlarga, yosh buvijonlarga o'zlarini tibbiy savodxonligini oshirish va chaqaloqdagi bo'layotgan o'zgarishlarga, jarayonlarga diqqatli bo'lish va har doim, ayniqsa chilla davrida, malakali mutaxassisni nazoratida bo'lishni tavsiya qilsak bo'ladi. Albatta. Juda ham chiroyli tavsiyalar bo'ldi. Komil opa, bu yerda bizda savollar juda ham ko'p edi, lekin vaqt chegaralangan. Suhbatimizni ayni shu paytda tugatishimiz kerak, lekin bu savollarni biz olib qolamiz. Hozir ko'rsatuvimizning prodyuseridan shunday taklif bo'lyapti. Ta'tildan keyin har oyda hech bo'lmaganda bir marotaba kelib bolalarga, chaqaloqlarga tavsiyalaringizni bersangiz. Men bu taklifdan juda xursand bo'laman, chunki men 31 yildan beri shu sohada bo'lganim boisidan ota-onalarni tibbiy onglilik darajasini ustida ishlashimiz va buni keng ommaga tarqatishimiz kerakligi menda juda dolzarb edi. Bu masalani juda ko'pdan beri o'ylayotgandim. Agar sizlarda bunaqa taklif bo'lsa, men faqat bajonidil kelib sizlarga bilan birga hamkorlik qilaman. Bu taklif faqatgina Oydan hayotda bitta qismi emas, balki Oydan hayotni bir soat davomida faqat siz bilan bo'ladi hamma suhbatimiz. Komila opa, Oydan hayot live dasturi ijodkorlari shunday ko'zi ziyrak, e'tiborli ijodkorlarki, malakali mutaxassisni va ana shu mutaxassisni xalq uchun, aholi uchun aytadigan jo'yali gaplari bor joyda mutaxassisni mahkam ushlaymiz va borib-borib ana shu mutaxassis bizni dasturimizni yaqin do'stlardan biriga aylanadi. Tanishganimizdan juda ham xursandmiz. Tavsiyalaringiz uchun shaxsan o'zimga ham juda ham foydali bo'ldi va ijodiy guruhimizni orasida buvijonlar, buvajonlar juda ham ko'p. Mana yaqinda xudo xolisi buvajon, buvijonlar qatoriga qo'shilmoqchi bo'lgan yaxshi niyat qilganlar ham ko'p. Demak, siz bilan hamkorligimiz ko'pchilikka manfaat bo'ladi. Bugun ishtirokingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Vaqt ajratib. Mavzu bo'ldi, to'g'rimi? Kelganingiz uchun rahmat.
studiyada xush ko'rdik. Rahmat. Ko'pchilikka meni bergan tavsiyalar manfaatli bo'lsa, men bundan juda xursandman va kelajakda bu kabi loyihalarda ishtirok etishga qarshimasman. Bir savol biz bilan bilan. Bemalol, rahmat, salomat bo'ling. Rahmat. Tekinga bizda o'zimizni malakali mutaxassislarimiz bor. Rahmat Komilov. Salomat bo'ling. Bizda qisqa tarafi esa uzoqlashmang. Bizning navbatdagi suhbatdoshimiz shifokor gastroenterolog nutritsiolog Noiba Azimova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Noibaxon, hozirgi suhbatimizni diqqat bilan tingladingiz. Sizni ham bolalarga tegishli tavsiyalaringiz bor ekan. Keling, bugungi suhbatimizni faqat bitta yo'nalishda, ya'ni kattalarni o'sha ovqatlanish jarayoniga qarasak-da, bolalar haqida keyingi dasturlarimizda suhbatlashsak. Va o'zingiz yuqorida aytib o'tganingizdek, bugun siz organizm uchun juda ham muhim bo'ladigan ishqoriy va kislotali muhit haqida axborot bermoqchiman dedingiz. Shaxsan o'zimga ham juda ham qiziq. Marhamat, siz sizga. Haqiqatda bu juda ham qiziqarli mavzu, lekin baxtga qarshi ko'pchilik insonlarda noto'g'ri fikr tug'ilib qolgan bu borada. Masalan, ko'pchilik o'ylashadiki, oshqozon kislotasi oshsa, organizmda ham xuddi shunaqa holat kuzatilyapti va aksincha tushsa, organizmda ham xuddi shunaqa holat, ya'ni kislota tushib ketdi deb o'ylashadi. Aslida unaqa emas. Aslida bu juda ham murakkab mavzu. Agar chuqur kirib boradigan bo'lsa, bu juda murakkab mavzu, chunki bilamiz, organizm shunaqa unikal, shunaqa juda ham mo'jiza tarzda yaratilganki, biz hali oxirigacha o'rganmaganmiz. Lekin shuni mana men harakat qilaman qisqacha va tushunarli qilib tushuntirishga. Organizmda har bitta organ, har bitta sistemani o'ziga yarasha ishqoriy yoki kislotali muhiti mavjud. Masalan, oshqozonimizda bu muhit kislotali hisoblanadi. Nimaga? Chunki birinchi bo'lib tushgan ovqatimizni kislotali sharoitda yaxshi hazm qila oladi. Parchalash kerak, mana hazm qilish kerak. Biz masalan mahsulotlar iste'mol qilganimizda steril tarzda iste'mol qilmaymiz. Ana shu uchun tushayotgan mikroorganizmlar, mikroblar baribir yevoramiz-da, u tushadi, gijjalami. Birinchi bo'lib kislotali sharoitda o'lishga mo'ljallangan, ularni o'ldirishga mo'ljallangan. Zararlantirishga. Ana u keyin oshqozondan o'tgandan so'ng sekin asta hazm bo'lishi boshlaydi. U yog'iga u boshqacha tarzda organizmda namoyon bo'ladi. Masalan, o'zi aslida qonni holatini olib qaraydigan bo'lsak, qonni holati juda ham past kislotali sharoit hisoblanadi. Oshqozonda aytib o'tdik, kislotali. Masalan, terimizni oladigan bo'lsak, terimizda ham xuddi shunaqa holat, pastroq kislotali holat va shu kabi barcha organ sistemalarida o'zini ishqoriy va kislotali holatiga ega. Endi lekin bitta narsani birinchi bo'lib aytib o'taman. Agar ovqatimiz ratsional va to'g'ri bo'lsa, hech qanaqa uni oshirishga yoki tushirishga harakatli kerak emas. Endi bizda mana nimaga hozir butun insonlarning orasida o'zim kasalliklarimda ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu holat juda ham muhim ahamiyatga ega bo'yapti, chunki noto'g'ri ovqatlanish ko'payib ketgan. Masalan, agar ratsionimizda ko'proq xamirli, fast food yoki har xil gazli ichimliklar, shirinliklar ko'payib ketsa, bu oshqozonning kislotasini tushirishi mumkin, lekin umumiy organizmning kislotasini oshiradi. Mana shunaqa tushunchalar ham mavjud, tushuncha emas bu allaqachon isbotlangan narsa. Mana shu joyda juda ham ehtiyot bo'lish kerak bo'ladi. Masalan, ko'pchilik o'ylaydi, men hozir boshim aylanyapti, davleniyam tushyapti, sovug'im oshib ketdi shekilli, kislotam oshib ketdi. Men bitta novoy choy ichib olay yoki achchiqini kofe ichib olay deb ichib olishadi. Vaqtinchalik bu organizm tetiklashtirishi mumkin, chunki mana kofeni bilamiz, miyaga shuna to'g'ridan to'g'ri ta'siri bor va qon tomirlarini qisqartirib inson tanasini tetiklashtiradigan xususiyati bor. Lekin bu organizm kislotasini pasaytirdi degan gap yo'q bunda. Aksincha u yana ham kislotani oshirib yuborish xususiyatiga ega. Vaqtinchalik ta'sir qiladi, 2 soat o'tadi, 3 soat yana xuddi shunaqa nima deydi, bosh aylanishi, davleniya tushishi yoki bezovtalik, ko'ngil aynash holati yana ham kuzatilishi mumkin. Demak, Noibaxon, o'sha organizmimizda ishqorni yoki kislotani miqdori pasayishi, ko'tarilishi natijasida ham biz odatiy holat, boshimiz og'rishi, qon bosimini ko'tarilishi, behuzur bo'lishimiz yoki lanch bo'lishimiz bo'lishi mumkin ekan, lekin Shuhrat, bilmadim siz qanchalik men organizmimda ishqor pasayib ketdi yo degan savolga hech o'zim yetib kelmaganman. Nimaga boshim og'riq? Qornim ochligi uchun, kamroq
uxlagan edim yoki ko'proq gapirib yorgan edim deb sabablarni topaman. Ammo biz o'zimiz qayerdan bilishimiz mumkin organizmimizda ishqor yoki kislotani o'ynayotganini. To'g'ri, endi hozir faqat sog'lom inson, sog'lom tana haqida gaplashamiz. Men aytmoqchi bo'lganim, oshqozonni aytib o'tdim, kislotali sharoit oshqozonda. Endi shunaqa hozir gastrit holatlari ko'payib ketgan, oshqozon kislotasi oshib tushishi haqida gapirmaymiz hozir, chunki sog'lom tana haqida gaplashamiz. Ko'pchilik haqida gaplashamiz. Masalan, ko'p o'sha aytib o'tganimdek fast food yoki xamirli ovqatlar, kofe, gazli ichimliklar, noto'g'ri ovqatlanish ko'payib ketsa nima bo'ladi? Birinchi bo'lib organizm ochlikka chidamsiz bo'ladi. Masalan, to'yib yeb oladi-da, ozginadan keyin ochlik his qilishni boshlaydi. Organizmda bu degani kerakli vitamin, minerallar kamayib ketdi degani. Chunki ular uzoq to'qlik hissini o'sha bera olmaydi. Endi undan tashqari bu individual narsa. Masalan, sizda bo'lmayotgan narsa, o'sha kislotali muhit oshish tufayli sizda bo'lmayotgan simptomni boshqa odamda xuddi shunaqa sharoitda kuzatilishi mumkin. U individual narsa. Kimni masalan, biz patsientlar bilan ishlayotganda shunaqa tushuntiramiz-da, kimni qaysi a'zosi nozik bo'lsa, o'shaqa birinchi bo'lib belgi beradi. Masalan, kimdadir bosh aylanishi, davlanga tushishi yoki tez-tez charchash, masalan, ertalab bir xil turmasdan charchaydigan odamlar bor-da, ertalab qarab uyg'onishga charchab uyg'onadigan, mazza qilib uxlamaydigan insonlar bor. Ana o'shalarga ko'proq tegishli. Ularda birinchi bo'lib masalan, endi to'g'ri aniqlashtirish kerak, qanaqadir jiddiy kasalliklar yo'qmi. Lekin jiddiy kasalliklar yo'q bo'lib turganda, mana mana shu harqatda organizmda mana shu balans yo'qoldi degan fikrga borib, shunga mos tarzda ishlashimiz mumkin. Bunda endi hech qanaqa masalan, sразу qanaqadir dorilar boshlamaymiz. Birinchi bo'lib o'sha ovqatlanishga e'tibor beramiz. Noyib, keyin limon ham oshqozondagi o'sha kislota miqdorini ko'paytiradi deyshadi. Limon yesam so'lug'im tez oshib ketadi deyshadi. Shuni ham gapirib o'tdim. Mana limon o'zi aslida oshqozonning kislotasini ko'paytiradi. Lekin butun tanani ishqoriy kislotani balansini saqlab turadi. Nimaga? Chunki limonning tarkibida mikroelementlar, foydali mahsulot, foydali elementlar bor, mavjud organizmimiz uchun. Shu joyda mana limonni ko'proq iste'mol qilsak, jig'ildonimiz qaynashni boshlaydi, lekin qon bosimi tushib ketib qoladi. Bu o'sha holatmi? Bu xuddi shunaqa, hammada individual. O'zi aslida limonning tarkibidagi foydali mikroelementlar tufayli organizmimizda ishqoriy o'sha kislotali balans bitta me'yorda ushlab turadi. Lekin endi bitta narsani unutmaslik kerak. Bitta mahsulot haddan ziyod ko'p yesa, masalan, faqat bitta mahsulotga o'tirib qolsa, u albatta o'zini ta'sirini ko'rsatishi boshlaydi. Ming tabiiy bo'ladimi, ming masalan boshqacha bo'ladimi, ta'sir ko'rsatishi boshlaydi. Shuning uchun biz aytib o'tamiz. Ratsional xilma-xillikni saqlagan holatda biz ovqatlanishimiz zarur. Endi lekin limon haqida mana juda ham qiziq ma'lumot, lifehack desa ham bo'ladi. Qarang, limonni o'zini ovqatdan keyin, masalan, ayniqsa o'zi insonlar o'zi biladi-da, masalan, gastrit, imini kislota pasayib ketadigan gastriti bor insonlar limon iste'mol qilib yurishadi. Chunki shunda mazza qiladi-da, oshqozonda ovqat yaxshi hazm qilayotganini sezadi. Lekin limonni o'zini, masalan, bitta limonga 2 litr mineral suv olib, unga ham dolka qilib to'rab, uni 2 soatga qoldirsa, u ishqoriy muhitga aylanar ekan. Bu organizm uchun juda ham foydali. Mineral deganda gazlangan suvni aytmayapsiz, yo'q, oddiy mineral suvga bir xil gazli, bir xil gazsiz uni farqi yo'q. Masalan, kimdir gazli xotir, limonli 2 soatdan so'ng ichishi boshlasa, bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Organizmda aynan shu balansni saqlab turadi. Bu уже kislotali muhit bo'lmaydi. Aksincha, bu organizm uchun foydali minerallarga boy suv bo'ladi. Noyibxon, keyin yana hozirgi paytda kofemaniya, ya'ni kofega juda ham berilib ketganlar ko'p-da, kofeni haddan ziyod ko'p ichishi ham bor. Bu borada ham sizni maslahatingizni kutmoqchiman. Kofeni o'sha boya aytib o'tganimdek, aslida kofe organizm kislotasini oshirib yuboradi. Oshqozonni ham, organizmni ham. Mana bu haqiqatda ham oshqozonga ham organizmga tegishli narsa-da. Lekin kofeni o'sha aytib o'tganimdek, birdaniga beradigan ta'siri bor. To'g'ridan to'g'ri miyaga ta'sir qiladi, chunki bilamizki, kofein qancha achchiq bo'lsa, qancha tabiiy masalan mana bunaqa ko'rinishda bo'lsa, bu kofe miyaga aynan o'sha charchoqni his qiladigan tochkalariga borib, uni bloklab qo'yadi.
ana o'sha bloklangani tufayli inson tanasi tetiklik his qiladi. O'zi aslida tana charchagan, masalan 12 soat, 20 soat uxlamadi. Nimaga kofe ichib olamiz? Sar charchoqni his qilganimizda, chunki shu nuqtani bloklab qo'yadi. Ana o'sha tufayli inson sal tetiklik his qiladi. Lekin bu degani organizmga o foyda bo'ldi, charchog'i polnosi yo'qoldi degani emas. Endi vaqtinchalik qaysidir ma'noda uni bartaraf etib turish uchun foydalanishimiz mumkin ekan. Lekin albatta mana shunday holatlarni sezganda mutaxassisga murojaat qilish kerak. Bu ham men aytib o'tganimdek, balans saqlash kerak. Masalan, kofe aslida zarar mahsulot emas. Agar organizm uni to'g'ri qabul qilayotgan bo'lsa, uni dozasini ko'paytirib yormasang, bir kunda bir mahal masalan sog'lom tanaga mumkin. Lekin ratsional ovqatlanish saqlangan holda. Bizni bir muhlisimiz savol beribdilar, sarimsoq piyozning ta'siri qanchalik muhim? Sarimsoq piyoz ham juda ham foydali hisoblanadi organizm uchun. U to'g'ri achchiq, masalan, sal hidi o'tkirroq, hammaga ham yoqurmaydi. Endi bitta narsani, bitta omilni hozir aytib o'tishim zarur. Hozir insonlar orasida 100% sog'lom tanani topish qiyin bo'lib qoldi. Kimdadir gastrit, kimdadir o't qopida dimlanish, ana o'shalar tufayli masalan sarimsoq piyoz yoki kofe yoki limonga nisbatan qanaqadir reaksiya tug'ilib qolgan. Agar shunaqa reaksiyani his qilsa, inson o'zi o'sha mahsulotni iloji bo'lsa kamroq iste'mol qilish kerak yoki iste'mol qilish kerak emas. Hammasi joyida bo'lib turganda sarimsoq piyoz ham o'sha kislota va ishqoriy holatni saqlab berishiga yordam beradi. Faqat me'yorini saqlab turish uchun sodali suv ichishadi. Sodali suv umuman bo'lmagan narsa. U hech qaysi tibbiy jihatdan isbotlanmagan narsa. Nimaga? Chunki men aytib o'tdim, oshqozonda kislotali muhit. U birinchi bo'lib sodali suv qatimizga tushadi, oshqozonimizga. Oshqozonni kislotali muhitini o'ldirib qo'ysa, u juda ham katta muammolarga olib keladi. U mikroblar o'lmasdan ichkilarga o'tib ketib qonga so'rilib ketadi. U bu juda ham noto'g'ri tushuncha, u mumkin emas narsa aslida. Endi qisqa qilib aytadigan bo'lsangiz, o'sha yakunlovchi so'zingizda organizmdagi o'sha ishqoriy muhit va kislota miqdorini me'yorda saqlab turish uchun nimalarga ahamiyat berishimiz kerak, nimalardan tiyilishimiz kerak? Nimasini me'yorida bilishimiz kerak. Birinchi bo'lib sog'lom turmush tarzi. Ya'ni mana o'tmagan narsam bu stress. Stress organizmni toliqtiradi. Stress bor organizmda bu ham isbotlangan narsa, masalan, normada sarflanadigan mikro makroelementlar 2 barobar ko'p sarflanadi. Tasavvur qiling, biz ratsional ovqatlanishimizga qo'shimcha yana ratsional ovqatlanish kerak, 2 barobar. U degani organizm juda ham toliqqan holatda yashaydi degan. Stressga e'tibor berishimiz kerak. Ya'ni sog'lom turmush tarzi, sport. Sport hayotimizda bo'lishi kerak. Nimaga desangiz, sport bilan shug'ullanmasak, harakatimiz juda ham kamayib ketsa, organizm chiniqtirilmaydi va ratsional ovqatlanish. Agar mana xilma-xillikni saqlasak, biz ratsional ovqatlansak, zararli fast food, har xil shirinliklarni kamroq iste'mol qilsak, organizm qo'shimcha dorilarga muhtoj bo'lmaydi. Tushunarli. Yana ana shu xulosaga qaytib kelaveramiz. Hozir mana Noyboxon sizni eshitganimizdan keyin, tinglaganimizdan keyin har bir biz o'zimizni, organizmimizni tuzilishi ishlash jarayonlari, bir-biri bilan bog'liqlik jihatlarini yaxshi o'rganishimiz kerak ekan. Demak, tibbiy savodxonligimizni oshirishimiz shart ekan. Yangi narsa sotib olsak yoki mana telefonmi, mashinamiz o'rganamiz, o'yirmasdan o'rgan, organizmni ham o'rganish kerak. U juda ham qiziq. Kecha ijtimoiy tarmoqlarda kichkinagina bir video lavhani tomosha qildim. 96 yoshli buvijon gapiryaptilar. O'z vaqtida 42 yoshligimda qattiq kasallikka duchor bo'lganman va menga turli xil qo'rqinchli diagnozlarni qo'yishgan. Shu paytda o'sha to'g'ri ovqatlanish bilan bog'liq hozir muallifi esimda yo'q. Bir kitobni sotib olganman. Shuni hozir shu asosda yashayapman deb. Bilasizmi, organizmni tuzilishi, uni bir-biri bilan buni aloqasiga, qaysi biri qaysiga qanaqa ta'sir qilishini 96 yoshli buvijon shunaqa chiroyli gapirib beryaptilar. Uncha-muncha professor ularni oldida qarsak chalishi mumkin. Demak, bu nimadan dalolat? Ana shu inson o'zini organizmini, organlarini faoliyatini yaxshi biladi. Biz ham shunga harakat qilsak hozir imkoniyati juda ham ko'p. Kitoblar juda ham ko'p yozilgan. Oddiy tilda, sodda tilda tushuntirilgan kitoblar ham ko'p. Va bizni ko'rsatuvimizni ko'rsa, mana shu savollarga qanday javob berishadi. Noyboxon, rahmat bugungi suhbat uchun, bugungi bergan maslahatlaringiz uchun. Hamkorligimizdan biz ham mamnunmiz va ta'tildan so'ng esa siz bilan yana hamkorligimiz davom etadigan niyatdamiz. Bugungi sizga rahmat deymiz. Rahmat sizlarga. Studiyamizda xush ko'rdik. Rahmat. Demak, aziz teletomoshabinlar, bizni kuzatishda davom etasiz. Qisqa tanaffusdan so'ng davom etamiz biz ham. Bizdan uzoqlashmang.
Yoningga hech bora olmayman. Ko'rganim avun chog'im. Menga mas yor bo'lmoq senga. Yo'q tilladan munchog'im. Yoningga hech bora olmayman. Ko'rganim avun chog'im. Menga mas yor bo'lmoq senga. Yo'q tilladan munchog'im. Sen balanda yashay dursan. Xumorsan samodagi. Misolingni xayol qilmish. Men bechora yerdagi. Ijozat ber olislardan. Senga to'yib boqmoqqa. Ijozat ber g'ariblarga seni pinhon sevmoqqa. Ijozat ber olislardan senga to'yib boqmoqqa. Ijozat ber g'ariblarga seni pinhon sevmoqqa. Tasalli oldim yor kuydan, g'azaldan ozuqlandim. Senga pinhon suratingga, man oshkora quvlandim. Tasalli oldim yor kuydan, g'azaldan ozuqlandim. Senga pinhon suratingga. Oshkoras qullandim. Garchi menga nasib etmas. Sevgida porloq iqbol. Men hamon umidvorman. Vasningni aylab hayol. Ijozat ber olislardan. Senga to'yib boqmoqqa. Ijozat ber g'ariblarga seni pinhon sevmoqqa. Ijozat ber olislardan senga to'yib boqmoqqa. Ijozat ber g'ariblarga seni pinhon sevmoqqa. Shunda uychang insonni o'zini ichiga yo'naltiradigan qo'shiqni xonanda Elmurod Mahmudov bizga taqdim etdilar. Elmurod, yana bir bor xush kelibsiz. Keling, suhbatimizni divanimizda davom ettirsak. Marhamat. Marhamat, Elmurod, joyingizga kelasiz. Mehmonimiz yosh xonanda Elmurod Mahmudov. Xush ko'rdik. Elmurod, to'g'risini aytish kerak, sizni ko'pchilik artist teleloyihasidan keyin yaqindan tanishdi va mana bugungi kunda ham ko'plab o'zingizga yarasha muxlislaringiz bor. Hozir ijro etilgan qo'shiq Otabek Muhammad Zohid repertuaridan olingan. Siz uchun siz mana shu qo'shiqni kaver yo'nalishida kuyladingiz deya hozir. Avvalambor assalomu alaykum. Ko'rsatuv ijodkorlariga omad tilayman. Taklif uchun kattakon rahmat. Fursatdan foydalanib barcha yurtdoshlarimizga xayrli kun tilab qolaman. Yurtimiz tinch bo'lsin. Bu qo'shiqqa keladigan bo'lsak, bu qo'shiqni o'zi ustoz Otabek Muhammad Zohid ijro qilganlarga ancha yil bo'lgan. Buni yaxshi ko'rib yurardim, keyin ijro qildim, o'zlariga Instagram tarmoq orqali yubordim. O'zlariga ma'qul bo'ldimi? Ma'qul bo'ldi. Adashmasam ma'qul bo'ldi, sababi ko'p gap yozmadilar, lekin layk bosib zo'r qilib jo'natib yubordilar. Endi ko'pchilik xonandalar o'zining qo'shig'ini kaver yo'nalishida kuylanishiga unchalik ham rozi bo'lavermaydi. Tushunarli. Endi Elmurod, sizdan o'sha har doimgidek so'raladigan savol. San'atga kirib kelishingiz tarixi. Necha yoshdan boshlangan, kim yoki nima sabab bo'lgan, oilada san'atkorlar bormi? Bizda oilada otam tarafdan ham, onam tarafdan ham san'atkorlar bor. Bizning oilada hamma qo'shiq aytadi, to'g'risi.
akam, ukam, ota-onam, amakilarim bor. San'atsevar oilada katta bo'lgan ekansiz. Va san'atsevar oila bizda. Qobiliyatingizni ko'rib va bu sohada ketishingizni aksincha qo'llab-quvvatlashdi. Quvvatlashadi. Juda ham yaxshi. Ular san'at sohasida o'qiganmilar yo o'qimagan? Yo'q, bizda bitta o'zim ukam bor, konservatoriyani bitirgan, hozir mana shu Toshkentda ishlaydi. Ansamblda faoliyat yuritadi. Men asli san'at sohasida o'qimaganman. Ha, o'zingiz ham o'qimagan. Yo'q, o'qimaganman. Men farmatsevtikani bitirganman aslida. Aha, tushunarli. San'atda kimlarni ijodini ko'proq kuzatasiz va qaysi san'atkorlarga taqlid qilasiz, havas qilasiz, ularga o'xshagingiz keladi? Eng yaxshi ko'rgan ijodkorim ustoz san'atkor Ozodbek Nazarbekov. Yoshligimizdan shular qo'shiqlarini eshitganmiz. Otabek Muhammad Zohid, Ozoda Nursaidova, Yulduz Usmonova. Qaysi yaxshi san'atkor bo'lsa, hammasini eshitib mazza qilamiz, to'g'risi. Juda ham yaxshi. Kelajakda qanday rejalar bor Elmurod? Kelajakda endi asli farmatsevt bo'lsam ham, lekin hozirgi kunda faqat san'at sohasida yuribman. Niyatim shu xalqqa yaxshi xizmat qilish, ota-onamni orzularini ro'yobga chiqarish, xalqlar do'stligida konsert berish. Demak, o'sha san'atsevar oilangizda har holda taniqli, xalq sevgan bir ijodkor chiqsin degan bir orzular bor ekanda. Niyat, shunaqa niyat bor. Elmurod artist teleloyihasidan boshqa yana qanday tanlovlarda ishtirok etgansiz? Xo'p, yagona san muqaddas vatan, Nihol'da qatnashdim bir martalik. Garchi oxirigacha borolmaganman bo'lsam ham, lekin qatnashib ko'rdim, omadim sinab ko'rdim. Elmurod, endi xalqimiz aytadi-ku, intilganga tole yor deb. Gap yiqilishda emas, gap ana shu yiqilgandan keyin qanday turishda. Demak, o'sha kurashlar, mana shunday bir musobaqalar insonni chiniqtiradi. Unga o'zini o'zi ixtiro qilishga sabab bo'ladi. Elmurod, endi suhbatimiz so'ngida sizdan qanday qo'shiq eshitamiz? Hozirgi ijro etadigan qo'shig'im marhum bastakor uni ko'pchilik taniydi. Azizbek Xudoyqulov musiqasi bilan yaqinda yozgan edik. Rahmatli akam o'tib ketib qoldilar. Shu qo'shig'i hozir shu qo'shig'i ijro qilib bermoqchiman. Bir boshqacha degan qo'shig'im. Aha, bir boshqacha. Bo'lmasa biz tele tomoshabinlar bilan xayrlashishimiz kerak. Mana, boshlay. Bugun juma kuni Oyda hayot live dasturi bu hafta o'laroq ishini bitirdi. Dushanbada yana bitta efirimiz bor. Undan keyin biz ta'tilga chiqamiz. Bizni duo qilsangiz, bizni sog'insangiz va bizni yana efirda ko'rishni istasangiz, albatta biz baxtli bo'lamiz. Bu siz sevgan, sizni sevgan Oyda hayot live dasturi. Albatta, aziz tele tomoshabinlar, bizni eng sara dasturlarimiz, ya'ni ko'rsatuvlarimiz ta'til davrida e'tiboringizga efir orqali taqdim etib boriladi. Lekin bundan tashqari esa bizning mana shu sahifalarimiz ham bor. YouTube, Facebook, Instagram. Mana shu sahifalarga ham kirib, bizni ko'rsatuvimizni yana takroran o'zingiz xohlagan paytda ko'rishingiz mumkin. Buguncha esa sizlar bilan xayrlashamiz. Oldindagi dam olish kunlari maroqli o'tsin. Ta'til ham chiroyli o'tsin.